Qadirli tomoshabinlar salom. BBC ning Aftalik meros barnomasiga xush kelibsiz. Eslatib o'taman, bu barnomamizda har bir xalqning iftixori ko'rilgan tarixiy va madaniy meros namunalari, ularning kelajak avlod va hozirgi jamiyatlar uchun ahamiyati haqidagi mavzular bilan tanishtirib boramiz. Bugungi barnomamizda BBC O'zbek xizmati tomonidan suratga olingan Usmon Qur'onining qaytishi filmining 2-chi qismini e'tiboringizga havola etamiz. Men bilan hozir studiyada film muallifi Luiza Iskandari. Luiza, dastlab filmning 1-chi qismidagi hodisalarni qisqacha eslatib o'tsak. Albatta, agar tomoshabinlarimiz o'tgan hafta filmning 1-chi qismini ko'rmay qolgan bo'lsalar, men qisqacha eslatib o'taman. Demak, bu filmda qadim Usmon Qur'onining bundan 150 yil avval O'zbekiston hududidagi Samarqand shahridan Rossiyaga olib ketilishi tarixi haqida gapiriladi. Demak, bundan 150 yilcha avval Rossiya o'sha vaqtdagi Turkiston deya atalgan hududlarni bosib oladi. Turkiston bu hozirgi 5 Markaziy Osiyo jamhuriyatlari joylashgan hududdir. Demak, ya'ni O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va qisman Qozog'iston hududlari. Demak, shu hududlarni Rossiya bosib oladi va u yerga rahbarlik qilish uchun jenerallarni, demak, jenerallar hududlarni bosib oldilarmi? Demak, ularni u yerga rahbar qilib tayinlaydilar. Ana shu jenerallar Samarqand o'sha vaqtda poytaxt hisoblangandi. Samarqandda saqlanayotgan qadim o'ta noyob Usmon Qur'oni borligini bilib qolishadi va uni Rossiyaga olib ketishga harakat qilishadi. Demak, tarixiy manbalarda aytilishicha Xo'ja Ahror Vali masjidida saqlanayotgan edi. O'sha Usmon Qur'oni jenerallar borib imomlarga pul taklif qilishgan. Va o'sha jenerallar bu Qur'onni olishgan va Sankt-Peterburgga, o'sha vaqtdagi Rossiya poytaxtiga yuborishgan. O'sha yuborilgan vaqtda rus jenerallari yozgan maktubida aytilishicha, imomlar Qur'onni berishga to'sqinlik qilishmagan, berilgan 100 rublga rozi bo'lishgan va jenerallar keyin bu Qur'onni Sankt-Peterburgga yuborishgan. U yerda imperatorlik kutubxonasi deyilardi. Rossiyaning eng asosiy imperatorlik kutubxonasida taxminan bir 50-60 yilcha ana o'sha yerda shu Usmon Qur'oni saqlangan va birinchi qismida, aynan bu filmning birinchi qismida Samarqanddan rus jenerallari orqali Rossiyaga olib ketilishi va qanday u yerda nimalarni boshdan kechirgan haqida so'z yuritgan edik. O'shaning o'zingiz aytdingiz, keyinchalik Sho'ro inqilobidan so'ng Rossiyaning yangi kommunist rahbarlari bu noyob Qur'onni musulmonlarga berish qarorini olgan. Buni orqasida qanday sabablar bo'lgan? Men suhbatlashgan tarixchilarga ko'ra, buning ortida juda bir siyosiy sabablar yotgan. O'sha vaqtda, agar xabaringiz bo'lsa, Rossiyada yangi hukumat vujudga keladi, chunki sho'rolar inqilobi yuz bergan edi. Kommunistlar rahbarlikka kelishadi. Kommunistlar butun Rossiya va Rossiya nazorati ostida bo'lgan hududlarda turli islohotlarni, siyosiy islohotlarni o'tkaza boshlashadi. Ana shu islohotlardan biri boylardan yerlarni tortib olib, kambag'allarga bo'lib berish siyosati edi. Yer islohoti deyishgan buni. Endi Rossiya rahbarlari, o'sha vaqtdagi kommunist rahbarlari tushunishganki, agar O'zbekistonda ham yoki o'sha vaqtdagi Turkistonda bu yerlarni olib boylardan kambag'allarga berib boshlasa, musulmon kambag'allar bu yerni qabul qilishmaydi, chunki islomda birovning haqqini olish gunoh hisoblanadi. Buni tushungan, demak, rahbarlar aytishganki, biz musulmon rahbarlarini, imomlarini o'zimiz tarafimizga og'dirishimiz kerak, bularni qandaydir yo'l bilan rozi qilishimiz kerakki, bizni islohotlarimizni ular qo'llab-quvvatlasa yoki imomlar deylik fotiha bersa, keyin kambag'allar birovdan olib ularga bermoqchi bo'lgan yerimizni, suvimizni qabul qilishadi deb o'ylashgan. Demak, tarixchilarga ko'ra shu sho'ro rahbarlari juda bir ayyorlik bilan ish yuritishganki, necha yildan beri deyarli majburan olib ketilgan Qur'onni biz kelinglar musulmonlarga qaytaraylik, ular bizni tomonimizda bo'lishsin va keyin biz islohotlarimizni amalga oshirishimiz mumkin degan
bir maqsad bilan buni amalga oshirishgan. Filmni suratga olish jarayoni haqida bizga batafsil agar ma'lumot bersangiz, qayerlarga safar qildingiz, qanday oson kechdimi bu jarayon? Suratni filmga olish jarayoni juda bir mushkul pallada kechdi. U vaqtda Covid pandemiyasi ro'y berayotgan edi. Demak, biz rejamiz bo'yicha Rossiyada bu Qur'on deyarli 50-60 yil saqlangan joyga safar qilmoqchi edik. Lekin afsuski, Covid cheklovlari tufayli biz Rossiyaga safar qila olmadik, lekin u yerga tasvirchilarni yuborib, tarixchilar bilan suhbatlarni yozib olishlarini rejaladik. Xuddi shunday tarzda Ufada ham men bora olmadim shaxsan, lekin tasvirchilarni yuborib, u yerdan tasvirlarni olib keldik va oxir-oqibat men O'zbekistonga borishga muvaffaq bo'ldim va u yerda demak, tarixchilar aytib bergan hodisalarni, tarixiy faktlarni, tarixiy voqeliklarni biz hunarpeshalar bilan birga skringga olib chiqishga, demak, ularni yaratib, hikoyalar asosida bir film yaratishga muvaffaq bo'ldik. Mana orqangizda Qur'onni aksini ko'rib turibmiz. Agar shu Qur'on sharifni agar siz yog'idan ko'rgan bo'lsangiz, yozuvlari, bo'yog'i qanaqa bo'yoqdi va uni varaqlari qog'ozdami yo boshqa narsadanmi? Toshkentdagi Xastimom majmuasida saqlanayotgan bu o'ta noyob Qur'on, hali aytdim Usmon Qur'oni deb ataladi. Unda xalifa Usmonning qonlari borligiga ishoniladi. U ba'zi manbalarga ko'ra kiyik terisiga va ba'zi manbalarga ko'ra boshqa bir jonzot terisiga yozilgan qog'oz emas. Shuning uchun juda ehtiyotlab uni saqlashadi. U yerda bir shisha qutining ichida butun jahondan ziyoratchilar ko'rishga kelishadi. Bu kabi Qur'onlar juda noyob, atigi bir necha nusxada Usmon xalifasining farmoni bilan yozilgan va ana shu noyob Qur'onlardan bir eng noyobi ham desak bo'ladi. Keling, ushbu filmning ikkinchi qismini tomosha qilaylik. Imperatorlik kutubxonasidan zo'r bilan olib chiqilgan Kalomu Sharif oradan bir oy o'tib, Sankt-Peterburgdagi vokzalda maxsus vagonga yuklandi. Unga musulmonlar hay'ati hamrohlik qildi. Lekin musulmonlarga qaytarilsin deya farmon chiqarilgan Kalomu Sharif O'zbekistonga emas, Ufaga qarab yo'l oldi. Karan Ashmana со всеми предосторожностями из Петрограда прибыл в Уфу. Усмон Қуръони ҳамма эҳтиёт чоралари кўрилган ҳолатда Уфага 1918-йил январ оида етиб келади. Исломнинг муқаддас китобини диний бошқарманинг 2-чи қаватидаги хонага жойлаганлар. Бу бино ҳанӯз сақланиб қолган. Мен Уфага борганимда ўша хонани изладим. Аммо диний бошқармадагилар айнан қайси хонада бўлганлигини менга айтиб бера олишмади. Ular hatto Usmon Qur'oni bir vaqtlar o'sha yerda bo'lgandan ham xabardor emas ekanlar. Не знали, к сожалению, что в этом здании хранился Коран Османа. Haqiqatan ham Usmon Qur'onining Ufada bo'lgan 6 yilcha muddat haqida hujjat va ma'lumotlar hozirga qadar juda kam topilgan. Lekin mana bu tasvirlarga e'tibor bering. Ufalik ulamolar ochlikka qarshi kurashda yordam berayotgan Amerika Qo'shma Shtatlari xayriya tashkiloti vakillariga o'z faxrlari qadim Usmon Qur'onini namoyish qilishmoqda. Bu noyob tasvirlarni Amerika Kongressi kutubxonasidan topdik. Taxminimiz shuki, bu qadim mushaf aks etgan ilk video tasvir bo'lsa ehtimol. Qur'oni Karimning Ufada bo'lgan vaqti haqida bizga tasavvur beruvchi yana bir manba uni saqlash ishlariga bosh-qosh bo'lgan o'sha davrdagi Ufa muftisi Riziddin Faxriddin qizi Asma xonimning xotiralari. Bir vaqt bizda tayyib o'zi ishlagan o'ringa olib bordi.
Otam meni o'zi ishlaydigan idoraga olib bordi. Eski, ikki qavatli bino ekan. Menga barcha xonalarni ko'rsatdi. Shu jumladan ikkinchi qavatdagi xos bir xonaga ham olib kirdi. O'rtada katta bir stol turgandi. Ustida shishadan yasalgan quti. Ichida esa qalin kitob. Sahifalari jonzot terisidan ekan. Katta harflarda, arab yozuvida, qora siyoh bilan bitilgan. Kitob ochiq holda edi. Otam menga bu arablarning ko'p 100 yillik tarixiy qimmatli kitobi, Usmon Qur'oni dedi. Xona katta, baland va yorug' edi. Kitobning keng sahifalarida to'q qizil, jigarrang dog'lar ko'rinardi. Otam bu qon tomchilari deya taxmin qilinadi deb tushuntirdi. Qon izlari bo'lishi ehtimol. Tina Tayyibov. Bir 1923 yilga kelib, Turkiston musulmonlari uni asl egalariga qaytarish harakatlarini boshlashdi. Ufada qurultoy ham bo'ladi. Shu qurultoy ishtirokchilari o'rtasida hattoki janjal ham bo'lib ketadi. Bu o'sha qurultoyga qatnashgan turkistonlik delegatlar bu Usmon mushaflarini qaytarish to'g'risida qurultoyda ochiq gapirishadi. Ular bermaymiz deyishadi. Shunda qurultoyda ovozlar ko'tarilib, hattoki o'rtada bir ozgina janjal ham bo'ladi. Chunki islomda bir kishini haqqini bermaslik zulm hisoblanadi. Shu gaplar aytiladi. Ana undan keyin qurultoyni talabi bilan hukumat qaror qabul qilgan. Shu qaror asosida Ufa musulmonlari diniy nazorati hamda o'sha paytdagi Rizoiddin Faxriddin kabi ulamolar majbur bo'lishgan asli egalariga qaytarishgan. Usmon mushafini asl egalariga qaytarish talabi bilan borganlar orasida Sulton Xo'ja Qosim Xo'jayev ham bor edi. O'zbekistonga Usmon Qur'onni qaytarishiga, Rossiyadan qaytarishga sababchilardan bittasi mana bu bo'lganlar. 21 yili RKPB siyosatiga borganlarda turk sekni vakili bo'lib Lenin bilan tanishganlar. O'zbekiston rahbariyati ko'p harakat qilgan Qur'onni qaytarishga. Bir ikkita murojaat bejavob qolib ketgan edi. Shunga bovamlar 22 yili Lenin nomiga shaxsan xat yozganlar. Shu shaxsga javob bo'lganki, mayli kelib olib ketinglar. Lekin Qur'on o'sha paytda Ufada bo'lgani uchun ulamolar aytishganki, mayli qaytaramiz. Lekin bizaga teng odam kelish kerak. Islomni biladigan, Qur'onni biladigan, dinni biladigan. Bovamlar o'z vaqtlarida men arab madrasasini bitirganlar. Arab tilini mukammal bilardilar. Laqablari ham Sulton Arab bo'lgan. Ufada o'zbek tarafiga qaytarish marosimasi bo'lgan. O'sha vagon bilan O'zbekistonga qaytishgan. Gapni ochib, ko'p narsa bu to'g'risida aytmaganlar. O'sha yillari bovamlar hayot bo'lganlarda biz ancha yosh edik. Buncha ahamiyat ham bermasdik. Men hech qachon o'ylamagan edim shuncha yildan keyin mana shunaqa ehtiyoj bo'ladi, yetib berishga boshqasiga. O'sha yillari bilganimda hammasini yodlab olardim albatta. O'zbekiston xalqiga bebaho xazinani, islom xazinasini qaytarishga hissa qo'shib sababchilardan bittalari bo'lganlar. Shuning uchun nafaqat bolalari, nafaqat nevaralari, evaralari ham, chevaralari ham xursand bo'lib, g'ururlanib yuramiz. Ufadan to Toshkentga kelgunga qadar poyez qayerdan o'tadigan bo'lsa, oldindan xabar qilingan. Poyez bugun falon stansiyadan, falon bekatdan o'tadi. Shu bekatga mu'min musulmonlar kim bo'lishdan qat'iy nazar, qozoqmi, qirg'izmi, o'zbekmi, mu'min musulmonlar chiqishib, buni ziyorat qilish imkoniyatiga ham ega bo'lishadi. Butun xalqlar o'tovlarni tikib, o'sha nech kunlargacha shu poyezdni o'tishini kutib turishgan. Nechi yillardan beri saqlanayotgan, qariyb 1400 yildan beri saqlanayotgan mu'min musulmonlarning kitobi olib o'tilyapti deb shuni kutib olgan. Ufadan qaytayotgan Usmon mushafi uchun ko'hna Samarqandning me'moriy gavhari Registondagi Sherdor madrasasi yangi maskan sifatida rejalangandi.
Buning uchun barcha tayyorgarliklar ham ko'rildi. Ammo Mushaf o'zi olib ketilgan shaharga yetib kelmadi. Это детективная почти что история. Bu xuddi detektiv hikoyaga o'xshaydi. Men arxivlardan topgan hamma tarixiy hujjatlarda Samarqand Usmon Mushafini kutib olishga tantanali tayyorgarlik ko'rgani aytiladi. Bu yo'lda ilmiy, moliyaviy, tashkiliy va hamma resurslar ishga solingandi. O'sha vaqtdagi olimlar, jumladan Ulug'bek madrasasining og'ib borayotgan minoralardan birini tiklashga muvaffaq bo'lgan Mauerga murojaat qilinadi. Qaytarilayotgan mushafni qayerga joylashtirish maqsadiga muvofiqligi haqida maslahat solinadi. Samarqandda 3 joy taklif qilinadi. Ular orasida Registondagi Sherdor madrasasi hujralaridan biri ham ko'rsatilgan. Qadim mushafga zarar yetmasligi uchun lozim bo'lgan iqlim sharoitini yaratish, qo'riqchilar, sef, qulf kalit, xullas hammasi nazarda tutilgandi. Bu yerda Samarqand tarjestvenno ждал Karan Osmanov 50 yildan ko'proq hijratdan so'ng O'zbekistonga qaytarilgan Usmon mushafini Toshkentdagi Ko'kaldosh madrasasi yonidagi mana bu Xo'ja Ahror Vali masjidiga olib keldilar. Lekin uning bu yerdagi qo'nimi juda qisqa bo'ldi. Uni tez orada musulmonlar nazdidan yashirdilar, muzeyga olib ketib, tom ma'noda xonaband qildilar. Благодаря советскую власть за сохранность мусульманской святыни за то, что она передаёт мусульманам это. Ko'kaldosh madrasasiga olib kelingandan so'ng Toshkent shariat mahkamasi ishtirokida maxsus miting o'tkazadi. Unda shuralar hukumatiga mushafni qaytarganlar uchun minnatdorchilik bildiriladi. Ammo mitingdan so'ng ulamolar oldiga fuqaro kiyimidagi odamlar kelib, Qur'oni Karimni muzeyga olib ketishlar haqida aytadilar. Mushaf o'lka tarixi muzeyga olib ketiladi va o'sha kunning o'zida muzey ta'mir uchun bir necha yilga yopiladi. Starogorodskoy muzey был закрыт на реконструкцию. Biz Usmon mushafini hech kimga ko'rsatilmadi degan gapimiz anchagina asosi yo'q gap. Suriyadan, Marokashdan, Hindistondan kelgan delegatsiyalar o'sha muzeyda alohida temir sandiqda saqlanayotgan mushafni borib ko'rishgan. Bundan tashqari bir necha yil davomida mana shu Ko'kaldosh madrasasining yonidagi katta jami bo'lgan. Hozir u jami yo'q, buzib tashalgan. Shu yerga omma uchun ziyorat uchun ham qo'yilgan. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. 1989-yil 14-mart. Usmon Qur'oni taqdirida yana bir muhim burilish va yana bir tarixiy kun. Hurmatli qurultoy ishtirokchilari, O'zbekiston hukumatı yaqinda O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasi va ko'p sonli musulmonlarning ezgu niyatlarini e'tiborga olib, hozirgacha O'zbekiston xalqaro tarixi muzeyida saqlanayotgan Usmoniya Qur'onni asl nusxasini O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasiga qaytarib berishga qaror qildi. Suratkash Rustam Sharipov o'sha kuni Toshkentdagi G'afur G'ulom kinoteatri binosida bo'lib o'tayotgan marosimga tasodifan guvoh bo'lganlardan biri. O'sha kuni men uchun qanaqadir oddiy kun edi. Mendan iltimos qilishdi. Mashnaqa musulmonlar idorasini qurultoyiga borib 2-3 surat olib kelib bergin deyishdi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom. Mana endi hech qanaqa tayyorgarlik ko'rmasdan fatvaratimni olib, bu yerda atrofda 1-2 surat olib keta qolaman deb o'ylagandim. Borsam, bilasizmi, endi so'z bilan gapirish qiyin. Men so'rasam aytishdiki, G'afur G'ulom kinoteatrida qurultoy bo'ladi. Taniqli suratkash olam shumul hodisalar girdobida ekanligini dastlab mutlaqo anglab yetmagandi. Hamma o'zi bilan o'zi ovora o'tirishibdi, poylab majlis tugashini. Men so'radim, nima bo'yapti, qanaqa majlisim? Shu qurultoy bo'yapti, aytdi, Qur'onni davlat nazoratidan din nazoratiga o'tkazmoqchi bo'lgan gap deyishdi. Endi men ham u sohada javobimni tushunmagandim endi. Kinoteatr ichkarisida esa Usmon Qur'onining yaqin tarixida qabul qilingan eng muhim va o'sha davrda bir qadar imkonsizdek ko'rilgan qaror olqish va takbirlar bilan kutib olindi. Bismillahir rohmanir rohim.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hürmetli kurultayımız katnaşıları, bu ne saadet ki, bu ne baht ki, bizni serfayız bir günümüzde diyarımız İslam ahlini toplanıp, öz kurultaylarını otkazıp durgan bir fayitte, faiz üstüge faiz bolup, baraka üstüge baraka bolup, hayratlar üstüge hayrat bolup, Allah Subhanahu ve Teala'nın kelamı, sahabayı kiramlar cem kılgen Mushaf-ı Şerif, Zeyd ibn Sabit, Osman ibn Affan ve şunge okşas kişilerini koludan çıkan Mushaf-ı Şerif, özünün hakiki egeleri Müslümanlarını koluge yine kaytip geldi. Hazreti İmam dahası insanlarga, mumun Müslümanlarga tulip getken edi. Şu hayat zorga alıp çıktı taşkarıga. Taşkarıga alıp çıkanda ketin bütün amma erkek ayol nahoyatta bir takbirlerini aytıp Allahu Akbar deyişip o şu başları da ta manışı düz durgan joy. Mana shu yerdagi xonaga olib kelishlik uchun qancha vaqt ketdi, hech olib kelish iloji mumkin emas. Chunki hamma bir qo'lim tegib qolsa, shu tabarruk Qur'oni Karimga men ham bir nazar tashlab qolsam yoki qo'lim tegib qolsa degan maqsadda anchagina to'lqinni ustida suzib yurgan olmaday bo'lib yelkaga ham emas, boshda hamma qo'lini ko'targan holda olib kelib, ana endi bu yerda maxsus joyni bir 3-4 kun oldin tayyorlab, shu bilan shu yerga qo'yildi. Odamlar endi tumanot, yurishga ham joy yo'q vaqti. Shu bilan kutubxonani eshigacha olib kelishlikka zichlikdan yo'l bo'lmaganligidan shaxsan o'zim hatto arxivda bo'lsa kerak bu suratlar kutubxonaning derazasini ochib bag'rimga olib Qur'onni olib kirganman ichkariga Mushaf Usmonni. Men keyinchalik aytdimki bu bir qiyomatning bir ko'rinishi. Rasmi qaraqdir vaqtmi? Vaqtmi? Agar kitob tushib ketsa nima bo'lardi? Agar kimdir yiqilib tushsa nima bo'lardi? Bu narsa bo'lgani yo'q. Haqiqatan Xudo asrayman desa, asrar ekan ham kitobini ham asradi. O'zini yaratgan insonni ham ushlab turdi. Yana bir aytamanki, qiyomatning bir ko'rinishi bo'ldi. Usmon mushafini taqvodorlar ko'zidan uzoq yillar mobaynida berkitishga harakat qilib kelgan sho'rolar tizimi hali hayot ekan. Bu kabi olamshumul tarixiy qarorning olinishida kimlar asosiy rol o'ynagandi? Ishtirok etgan ulamolar, o'sha vaqtdagi ziyoli muftiy hazratlari, u yonlarida turgan muomillari biz albatta mo'tabar ustozlarimizning tashabbusi bilan bu narsa amalga oshgan. Izlanishlarimiz davomida shu narsa ayon bo'ldiki, qadim Qur'onni musulmonlar ixtiyoriga qaytarish bu gal ham oson kechmagan. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi a'zolari hukumat qaroriga qarshi bo'lganlari haqidagi hujjat qo'limizga tushdi. Qarshilik sababi nima deydi? Endi bevosita Qur'on mani ixtiyorimga o'tdi. Uni saqlash, uni qut qumusqaga yedirmaslik, shamollatib turish, agar buzilgan yillarsa uni doim ta'mir etib borish masalasiga javobgar men edim. O'sha paytda O'zbekiston Ministerlar Sovetining raisi Qodir degan kishi edi. Shu odamni qarori bilan hech kimdan so'ramay, netmay diniy nazoratga berish haqida qaror chiqadi. Akademiyaning vitse-prezidenti Erkin Yusupov bo'lgan, keyin menga yubordi. Ahmad Ali, nima deysan? Olimlarning fikrini ber. Biz shundaycha berib yuborishimiz mumkin emas. Bu juda unikal, noyob bu hujjat, dokument bu degan fikrlarni aytib, menga xatni topshirdilar. Darhol adliyadan yig'ilishini chaqirdim.
beriversek bo'ladi mı? Nima deysalar? Fikirlaringni bildiringlar dedim. Shu paytda zal larzaga keldi. Mumkin emas. Ularni buni saqlash haqida, restavratsiya qilib borish haqida, qurt qumosga yedirmaslik haqida ehtiyot qiladigan laboratoriyasi yo'q. Shuning uchun buni berish mumkin emas. 10 ta akademik so'zga chiqdi. Hammasi qarshi bildirdi. Shu yig'ilishda Qur'onni bermaslik haqida qarorga keldik. Hozirgi kunda Usmon mushafi Xastimon majmuasida xavfsizligini ta'minlash yo'lida ko'rilgan barcha tadbirlar bilan taqvodorlar ziyorati uchun namoyishga qo'yilgan. Demak, Fanlar akademiyasi a'zolarining o'sha vaqtdagi xavotirlari asossiz edimi? Mustaqillik dastlabki yillari bir guruh chola savod musulmonni qo'liga tushib qoldi. Uni qadr qimmatini bilmaydiganlarning qo'liga tushib qoldi. Bular to'rttasi birlashib Qur'onni 15 varag'ini bir obg'onga 2000 dollarga sotadilar. Xullas, sotilganligini biz 2001-yilda bildik. Olmaz bilan kesgan ekan, jirtov olmaydi uchun teridan qilingan. 2001-yilda Angliyada kimoshdi savdosida paydo bo'ladi. Shunda bizga shunaqa kesilgan holda akademiya bergan. Mana bizda turibdi-yu butun degan vaji kasalda qiladi. Meni darhol topishib, mana esim buni podvalida menga bir kun yotishga to'g'ri keldi. Demak, akademiya topshirgan ekan, akademiyani asosiy vakili Asqar bo'lgan ekan, demak shu olgan degan nima menga tushadi? Shubha. Keyin bu aktni keyin solishtirishga tushdi. Bularga 6 yildan hammasiga jazo qo'llandi. Toshkentdagi qadim va tabarruk Usmon mushafini ziyorat qilishga borgudek bo'lsangiz, bu muqaddas kitobning tarixi, kechinmalari, Toshkentga qadar yo'li ne qadar mashaqqatli bo'lganligini ham yodga oling. Hikoyamiz ko'p asrlik kalomi sharifning atigi 100 yildan ko'proq vaqt ichida yuz tutgan kechinmalari haqida edi. Bu kabi 100 yilliklardan esa u juda ko'pini ko'rdi. Uning joriy porviqor va sukutli g'ururida yana qanday hikoyalar yashiringan bo'lishi mumkin? Bu savolga javob qidirish kelajakda yana ko'plab hayratga soluvchi hikoyalarga yetaklashi muqarrar. Qur'onning qaytishi nomli BBC O'zbek xizmati tomonidan suratga olingan filmning ikkinchi qismi edi. Bu film va BBC O'zbekning boshqa mavzulari bilan YouTube va Facebook sahifalarida ham tanishingiz mumkin. YouTube va Facebookda bizni BBC O'zbek Afg'oniston deya izlang. Shuningdek, BBC O'zbekni Instagramda ham kuzatib borishingiz mumkin. Xayr, omon qolinglar.